Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Bir o'zchimi nima? Mana shu Ahad Qayumdakalarga e'tibor berib, Abdulla Qurbonov deb san'atkorlikdan chiqib ketdi. Menga qolsa Ahad Qayum bo'lmi boshqa hammasini o'pishib yig'arnimni burat qilib turib, Abdulla akam, Tohir akamga o'xshagan odamlarga ovoz berardim. Abdulla Qurbonovga O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist unvonini berishinglarni va iltimos qilib so'rayman sizlardan. Kerak bo'lsa qolgan san'atkorlar ham qo'shiladi bu gapimga, chunki Abdulla akamdagi san'atkor O'zbekistonda bitta. Shuning uchun nima deydi? Mani o'zim murojaatim shu edi. Ahad Qayum qattan bir kallamga kelib qoldi. Shuning uchun iltimos qilardim. Mayli bizni olmasak ham Abdulla akam olishlari kerak, chunki ona jonim degan ashulani unaqa ashulalar yo'q. Oqqar